telefon qilib ko'raverarkansizlar, variant ham imkoniyati bor ekan do'stlar. Aka, to'g'ri qilib 7 ga berib yuborasizmi, dangan odam kutib turibdi. Aka, eski narxda aytyapsiz, yo'lida qilaylik. Do'stlar, toza egalardan, dehqonlardan pul zarur deyshyapti. Bozorlarni bersan ekan, sog' bo'linglar. A, bo'lib berish varianti yo'li? Variant imkoniyati bor ekan. 6600. 5.5 atrofida narsa nasa ketadimi? Ha, 1.5 avion motor. Hop, ABS sistemamiz, gidravlika 3-chi pakalina reduktorimiz, mana yoppa ko'rinishlari. 5.5 atrofida dangaliga berib yuborasin. Kelishamiz. Kelishib olamiz. Qanchaga bermadingiz? 54 ga berdik. 54 ga berdik. 4000-3000 pulimiz bo'lsa variantgacha. Sizlar bilan O'zDrive adminimiz Islomjon aziz obunachilar, erta kunda kelib, soat 6 da kelib videolar syomka qildik. Hali odamlar mana ko'rib turganlaringdek juda jicha oz. Xudo xolasa 2-chi qismda 1-2 soatdan keyin chiqadi. Imkoni boricha arzon mashinalar ko'rsatishga harakat qildik. Video yoqsa like bosib qo'yasizlar va obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib, qo'ng'iroq sho tugmasini ham bosib qo'yasizlar. Jaydarcha video bo'ldi degan umiddaman. Videoni boshladik. Spark avtomashinasi nechinchi yil aka? 2015 yilda ishlab chiqarilgan, to'rtta balonimiz yaxshi yurgani qancha aka? 100 ming kilometr yurgan, egalardanmi yo tirichilikdanmi? Egalardan. Aha. Mexanika korobka mana ishki holatlari, pardalarni ham yangisidan qo'yib berishdi aka. Poliklar tashlangan ushbu avtomashinamizga. Chexol taqsak bo'ldi, xudo xolasa. 2015. Hop. 1.5 avion 3-chi pakalina reduktorimiz, ABS sistemamiz, akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda mana do'stlar, yashil turibdi. Hop, deganda. Motor asfotimiz yo'q, ha? Yo'q. Hadoyimiz yaxshi, ha? Hamma yo'q, yaxshi. Xo'p desak, davenisga ham beraverasizmi aka? Davenisga ham beriladi. Mana kolonkalarimiz, yaxshi kolonkalardan, xudo xolasa. Xo'p. Zapaskamiz bormi? Zapaskamiz bormi? Zapaskasi bor. Xo'p. Toba. Kraskasi qanaqa? Toza. Toza, petnor rixtopka? Yo'q, narxini qancha deyapsiz aka? 6300 deb beriladi. Eski narxda aytyapsizlar, yo'lida qilaylik aka. Qanchaga bermadilaring? Endi keldi. Birinchi bozori, boshqa mashinaga barteriga kelishamizmi? Kelishaveramiz. Yarim pulimiz naqd puli qolgan variantga. 1-2-3 oyga ajdanaqa bering aka. Imkoniyati yo'q. Bank orqali bit qilsak? Pulimizni yig'ishtirguncha 1 oygacha variantda. Kelishaverar ekan. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Spark avtomashinamiz standnoy svetda nechinchi yil aka? 2015, 3-chi paysa. 2015. Alimetan qo'yilmagan egalardanmi aka, yo tirichilikdanmi? Toza. Toza deyilyapti, kraskasi. Tirichilikdanmi aka? Tirichilikda. Mana do'stlar, holat ideal holatda. Bo'ldi, bo'ldi. Vaq dehqonlar. Zapaska tushmagan aka. Zapaska tushmagan, bo'ldi. Xo'p, akkumulyatorimiz yaxshi. Kanisalargacha zo'r ishlaydi. Kanisalargacha zo'r ishlaydi. ABS sistemamiz gidravlika, 1.5 avion motorlik, kanisalar taylarigacha bor ekan, ishlar ekan ushbu avtomashinamiz. Kraskasi chizilgan, qirilgan joyi? Orqani ham ocha olamiz. Orqani ham ocha olamiz lozim. Chizilgan, qirilgan joyi? Umuman, zavoddan chiqqan deb aka. Beton o'rnatilmagan. Tushmagan mana, yangi. Oba, oba. Keldi, mo'g'ri. Mana ma'dan bilinadi-yu. Ha, ma'dan bilinadi. Atak kraskasi o'chib qopdi-yu. Ya, u bo'lmagan mana. Ha, yuvayotganda o'chganmi? Yuvsaga yangi yo'q, chang yotibdi-yu. Bo'ldi aka. 2015 yil narxini qancha deyapsiz aka? 6200 deyapman, bo'lishi 6000. Eski narxda aytyapsiz, yo'lida qilaylik aka. 6000 bo'lishi. 6000 bo'lishi, boshqa mashinaga barterga? Ha, bo'laveradi. Ha, yarim pulimiz naqd puli variantga. Endi odamiga qara. Odam yaxshi bo'lsa, ishonchli bo'lsa, ishonchli bo'lib, variantga kelish imkoniyati bor. Aka, mana 1000 pulimiz bor. 6 oyda 1000 dollardan bersa kelishamizmi? Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Hechimiz yarmini bermasa bo'lmaydi. Yarmini berib turib, variantga kelish imkoniyati bor. A, boshqa mashinaga barterga kelishda imkoniyati bor. Bank orqali bit qilsak, imkoniyati bor. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Bittagi Spark avtomashinamiz 2020 yilda ishlab chiqarilgan, rangi qora svetda. Yurgani 1000 kilometr deyilyapti. To'rtta balonni mana do'stlar, yaxshi holatda. Hali hech qachon yurmagan Eurotor avtomat ushbu avtomashinamiz mana. Telefonga javob qaytarish tizimalarimiz, audio tizimi mana. Mana yoppa. Ko'rinishlari hali hidi ham ketmapti do'stlar. Orqasini, oldini bitta ko'ramiz. Oba. Ushbu avtomashinamizni. Hop, mana orqadan ko'rinishlari. Davenisga ham beraverasizmi aka? Yo'q, bu Davenis qilmayman. Ha.
Davaniz qilinmasa ekan, firma nomer ekan. Firma nomer do'stlar. Hop, ochilar qon mana. Zapas gaz tushmagan, damkirat kulujichi bor do'stlar. Yurmagan, mana hech qancha. Oba, kraskasi toza, sizilmagan, qirilmagan shu baxta mashinamiz. Tak. Mana do'stlar, konditsioner o'zini antifrizlar bilan birga konditsioner, hop, elektronika rullarimiz, enerji akkumulyatorlarimiz zavodda qo'yib. Narxi qancha deyapsiz aka? 8800 deyilyapti. Aka to'g'ri qilib 8 ga atrofida kelishib olamizmi? Jinda qo'shilsa sotib olaveradi. Qanchaga bermaysiz aka? Birinchi bozor xudo olasa. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini variantga imkoniyati bormi? Faqat naqd pulga kelishiladi. Boshqa mashinaga barterga? Barterga kelishiladi. Xo'p aka. Lasetti ustidan ham kelishaveramizmi? Lasetti ustidan ham kelishdin ko'rinyapti bor. Bank orqali bitirsak? Faqat naqd pulga kelishlar ekan, bankka kelishilmas ekan do'stlar. 1-2 ajdaniya qilib bering aka. 1-2 ajdaniyasi bor ekan do'stlar. Ustiga minmaydi, xudo xolasa. Ustiga minilmaydi. Bozorlayni bersang aka, sog' bo'linglar. Spark so'ragan obunachilarimiz uchun mana Spark avtomashinasi rangi qora svetda ko'rinyapti do'stlar. Necha yil aka? 2017. Yani 2010 yil ekan, yurgani qancha aka? 200. Ha, 300 qadamcha yurib qolgan ekan do'stlar, mana ichki holatlari. Egalardami yo tirchilikdami? Egalardami? Egalardan do'stlar. Mana ichki holatlari do'stlar, barlar o'rnatilgan shu avtomashinamiz mana. Yoppa ko'rinishlari. Hop, polik tashalgan, hop desak, oldi orqasini bitta ko'rsak. Davinskiy ham berasizmi aka? Davinskiy berilmaydi. ABS sistemamiz, gidravlika konditsionerlarimiz ishlaydi. Akkumulyatorimiz qalay, yaxshimi? Yaxshi. Kraskasi qanaqa aka? Orqa eshikda petnosi bor. Nay tomondanmi, bu tomondanmi? O'ng tomon orqa eshikda. Tak. Bu yerlarda bor ekan do'stlar. Xo'p, orqasini ochdik. Mana orqadan ko'rinishlari. Ko'rindi, umiddaman. Tak. 65 talik, 70 ta. 75 talik temir metan. Xo'p, zapaskamiz. Buni ko'rib olsak. Yana mana ko'rinishlari. Kratimiz ham yo'q bor ekan. Shu baxta mashinamiz. Xo'p. Aka, narxini qancha deyapsiz? 4,5 ming kami bor. Qanchaga bermaysiz aka? Aka qanchaga bermaysiz? 4 ga berilmadi. Aka, bermagan narxingizga naqd sanasa ketadimi? Dangaliga. Jinda tepasida. Boshqa 4 ga beraman deyapsiz? 4 ga berasizmi deyapsiz, berilmayapti. Hop, boshqa mashinaga barterga? Kelishdin ko'nati yo'q. Yarim pulimiz naqd bo'lib variantga? Bank orqali bitsa-chi? Faqat naqd pulga kelishiladi. 1-2 oy ajnaniya qilib bering aka. Faqat naqd pulga kelishlargan do'stlar, egalaridan, dehqonlardan yo'lda qilib kelishtirib berishadi. 4000 ga berilmayapti shu baxta mashinamiz. Sog' bo'linglar aka. Suraga obunachilarimiz uchun Nexi 3 avtomashinasi 2019 yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda, yurgani qancha aka? 15 ming kilometr yurgan. Egalaridanmi? Egalaridan. Mana do'stlar, ichki holatlari, mana yoppa ko'rinishlari. Hop, bu yerlarni ham bitta ko'rsatib beray. Ko'pchilik shu yerga ham qiziqadi. Mana stabilizator tugmamiz yo'q, do'stlar. Xo'p, oldi orqasini ochdik. Egalaridan ushbu avtomashinamiz, balonlarimiz yaxshi. Davinskiy ham berasizmi aka? Davinskiy ham beriladi. Xo'p, 3-3 pakalina reduktorimiz, ekomayzerlarimiz ham bor ekan do'stlar. ABS sistemamiz, gidravlikamiz, konditsionerimiz bor ushbu avtomashinamizda. Tak, mana bu tomondan ko'rinishlari. Orqasini bitta ko'rib olsak, endi tez-tez olishga harakat qilyapman, kassa buzilmasligi uchun. Jinda shabada bo'lyapti, 90 talik temir metan. Qochib-qochib video olyapti. Zapaskasi tushmagan, holat ideal holatda, tizig'i o'chmagan. Oba. Hozir yopganmiz. Narxini qancha deyapsiz aka? 8,5 narx aytilyapti. Eski narxda aytyapsizlar, yo'lda qiling aka. Beramiz bo'ladigan. Qanchaga bermadilaring? 82 bermadi. 82 ga bermagan narxingizga naqd sanasi ketib qoladimi? Bitqizib olamiz, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Yarim pulimiz naqd to'lib qolganini variantga?
2-3 oyga mana qilaylik, ajlanma. Kelish bo'lamiz, xudo xolasa. Boshqa mashinaga ham imkoniyati bor, bankga ham kelishning imkoniyati bor ekan, xudo xolasa. Bankga ham imkoniyati bor, toza egalaridan 2019-yilda ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinamiz, kraskasi toza. Bozorlar investor aka, sog' bo'linglar. Bittagi Cobalt avtomashinamiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan, 4 balonimiz yaxshi holatda bo'lganda ham 15lik, 17lik diskalarimiz. Yurgani qancha aka? 221 000 km yurgan avtomat korobka. Hop. Egalardanmi aka? Egalardanmi? Egalardan deyilyapti. Ushbu avtomashinamiz chixol polik qilingan. Holati yaxshi, xudo xolasa. Hada oyda ishi yo'qmi aka? Hada oyda ishi yo'q. Bu yerda kraskasi bormi? Kapot kirillarda, boshqa joyda? Yo'q. Hop, 1.5 avion, 16 klapan, 4 ta poshna ABS sistemamiz. Yo'q, standart tormoz. 3 pakalana reduktorimiz, gidravlika, akkumulyatorimiz yaxshimi? Yaxshi. Hop, kondisionerlarimiz bor ushbu avtomashinada. Orqasini ochib beramiz aka. Mana bu tomondan yoppa ko'rinishlari do'stlar. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi degan umiddaman, xudo xolasa. Davenskiga berasizmi aka? Davenskiga beriladi, 90 talik temir metan o'rnatilgan. Hop. Mana do'stlar, holati yaxshi. Bu yerdan ham ochib ko'rsak bo'laveradi. Butunmi? Oldi orqasi ochilmadi bu yerda, qadarlar ekan. Hop. Bo'ldi aka, olib beramiz. Zapaskalar yaxshi. Narxini qancha deyapsiz aka? 6600. 5.5 dan atrofida narxsa nasa ketadimi? Qanchaga bermadingiz? Birinchi bozori. Boshqa mashinaga barterga kelishaveramiz. Yarim pulimiz naqd bo'lib variantga. Aka, 2-3 oy variant qilib bering shuni endi. Ich bo'lmaganda. Boshqa narsalarni sotgunimizcha. Kelishaveramizmi variantga? Ha? Kelyapsizmi, gaplashamiz deyilyapti. Boshqa mashinamiz bo'lsa barterga kelishaveramiz. Hop, aka. Lasettiyimiz bor, ustidan kelishaveramizmi? Ko'rib holatiga qarab turib kelishaveramiz deyishyapti. Bozorlarni bersa aka, sog' bo'linglar. Next 100 so'rag obunachilarimiz uchun navbatdagi Next 3 avtomashinamiz bor svetda. 2019-yilda ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinamiz. Balonlarimiz yaxshi. Mechkar pultlarimiz bor. Yurgani qancha aka? 66 ming yurgan. Oldi orqasini tik ko'rib olamiz. Mana yoqqa ko'rinishlari zaytni yetib beradi kameramiz yoqdi. Yo, tushmay qo'yavering aka. Avtomat korobka ekan. Yevro tor ekanda. Yevrotor avtomat. Xo'p. 3-chi pakalana reduktorimiz, gidravlika, ABS sistemamiz, mana motor holati. Hop, kondisionerlarimiz bor ushbu avtomashinamiz. Yurgani ham oz. Mana do'stlar, holati yaxshi, juda ham ideal holatda. Mana orqasini hozir ochdik, ko'ramiz. Hop. 2 ta airbag ushbu avtomashinamizda. Zaytni yut kamera. Davenskiga ham beraverasizmi aka? Davenskiga ham berilaveradi. Zapaskalarimiz tushgan yurgan, tizi qo'chgan holda 100 talik temir metan. Xo'p, tirichilikdami yo egalardanmi? Tirichilikda. Narxini qancha deyapsizlar? 87 ga oxirgi to'xtashi. Boshqa mashinaga barterga? Kelishning imkoniyati bor. Bo'lib berish varianti yo'li? Variant imkoniyati bor ekan, bank orqali. Bankga kelishning imkoniyati yo'q, variant imkoniyati bor ekan, do'stlar, o'zaro kelishning imkoniyati bor. Boshqa mashinaga barterga? Boshqa mashinaga batareya kelishni imkoniyati bor. Kraskasi toza, petnurex topkasi yo'q-a? Toza mashina ekan ushbu avtomashinamiz. Bozorlarni bersan aka, sog' bo'linglar. Avtomashinamiz Lacetti avtomashinamiz, rangi qora svetda 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Davenskiga ham berasizmi aka? Davenskiga berilmaydi. Nomiga o'tkazib olinar ekan. Xo'p, balonlarimiz o'rta miyona. Xo'p, yurgani qancha dedingiz? 177 ming kilometr yurgan. Oldi orqasini bitta ko'rib olsak, mana ichki holatlari avtomat. Lacetti avtomashinamiz luklari bor, chixol poli qilingan. Aka egalardanmi? Ha, egalardan, dehqonlardan, ha? Ha. Bo'lmasa, hop, deganda motorini tekshiramiz. Hop, hop, qani. Ochila qol. Mana 18 motor, 16 klapanlik kondisionerimiz bor. Kondisioner bor. Akkumulyatorimiz yaxshimi? Yaxshi. Do'stlar, gidravlika ABS sistemamiz bor. Mana bu tomondan ko'rinishlari, orqalarini bitta ko'rib bilsak endi. Deganda 100 talik temir metan o'rnatilgan. Zapaska balonlar tushgan, yurgan, tizi qo'chgan xolos. Ko'rindigi umiddaman, do'stlar, damkirat kulishgacha bor. Oldi orqasi butun.
Bütün mü? Bütün. Kraskası. Kraskası yok. Taze değil yaptı. Çizilgen kırılgen değil mi? Yok. Narxini qancha deyapsiz? 7.5 ming. Qanchaga bermadilar? Bir haqiqat deyapsiz. Sir bo'lmasa ekan. 6.5 ga berilmayapti do'stlar. Boshqa mashinaga barterga kelishamizmi? Yo'q. Yarim pulimiz naqd puli variantga? Yo'q. Bank orqali bitirsak? Faqat naqd pulga kelishlar ekan do'stlar. Toza egalardan, dehqonlardan pul zarur deyshyapti. Bozorlarni bersan ekan, sog' bo'linglar. Avtomashinamiz Gentra avtomashinasi. Nechinchi yil aka? 2018-yilda ishlab chiqarilgan, rangi qora svetda yurgani qancha aka? 38 ming kilometr yurgan ushbu avtomashinamiz. Xo'p, mana do'stlar, ichki holatlari, oyna ko'targichlari, old orqasini ochamiz. Bo'liklar tashalgan, hali rasxod qilinmagan do'stlar ushbu avtomashinamizga. Pult mult o'rnatilmagan ekan, barlarimiz bor. Ushbu avtomashinaga bu yerga koja chiroyli qilib qo'yib beribdi. Xo'p, deganda orqalarini ham bitta ko'rsatib bersam, mana do'stlar, yoppa ko'rinishlari, mana verkalari qiziqqanlar uchun 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, orqasini ham bitta ko'rib ketaveraylik. Dokument chetda bitadimi aka? Dokument chetda bitar ekan. Xo'p. 100 talik temir metan, mana zapaskalarimiz, damkirat kulish, hamma yog'imiz bor. Xudo xolasa, bu yerlarni ham ko'rsatishga harakat qilamiz. Mashina tozda, petnor ixtopkasi? Yo'q. Yo'q. Mana bu tomondan ko'rinishlari egalardanmi yoki tirchilikdanmi? Egalaridan. Toza egalaridan, dehqonlardan deyilyapti, do'stlar. Xudo xolasa, 3-3 pakalini reduktorimiz, ABS sistemamiz, gidrolika, akkumulyator yaxshimi? Yangi akkumulyator, 1.5 million, 16 klapanli motor. Xo'p, konditsionerlarimiz bor. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxini 1000 deyapsiz kabi bor. Aka, eski narxda aytyapsiz, yo'lida qilaylik. Kelishamiz. Qanchaga bermadingiz? 9 ga borib qoldi. 9 ga borib qoldi. Jinni qo'shilsa ketadi, xudo xolasa. Xudo xolasa. Yo, atrofida kelishib olamizmi? Jinni pichan. Atrofida kelishamiz. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Yarim pulimiz naqd qolgani varianti yo'q. Imkoniyati yo'q. Bank orqali bitqizsak bo'lar ekan do'stlar. Bozorlarni bersan aka, sog' bo'ling aka. Navbatdagi avtomashinamiz Cobalt avtomashinasi. Nechinchi yil aka? 2014-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha? 170 ming yurgan. Hadavoylari yaxshimi? Hadavoylari yaxshi ekan. Mana do'stlar. Hop, ikkinchi paysami bu? 2. Mana do'stlar. 2 Asia. Mana do'stlar. Chiqol poli qilingan egalardanmi aka? Yo'tirichlikdanmi? Yo'q, egalardan. Hop, old orqasini ochdik. Xudo xolasa ko'ramiz. Bo'ldi, bo'ldi aka, ochaveramiz. Hop. 3-3 pakalini reduktorimiz, 1.5 abiyom 16 klapan motorimiz, ABS sistemamiz, gidrolika, Derkor akkumulyator, konditsioner taylarigacha bor, ishlaydi aka. Konditsionerlarimiz ishlaydi. Bir qator so'rab beramiz-da aka. Mana bu tomondan ko'rinishlari, hozir orqasini ochamiz, ochilmagan ekan do'stlar. Davingizga ham beraverasizmi aka? O'tkizib olinadi. Oba, 90 talik temir metan ushbu avtomashinamizda. Oba, tizgalari pashti tushmagan. Pashti tushmagan, tizig'i o'chgan, xolos. Bir marta tushgan ekan-da. Bir marta. Xo'p, zapaska damkirat kulish hamma yo'g'i bor. Bo'ldi. Kraskasi qanaqa aka? Bitta orqa eshikda chap orqa eshigida petnosi bor. Qayerda endi? Chiroyli qilib qo'yasizlar. Ha, mana shu yerda to'zda bor ekan, do'stlar. Xo'p desak, shu yerda bitadimi dokumentimiz? Ha, shu yerda bitadi. Dokument shu yerda bitar ekan. Narxini qancha deyapsiz aka? 7800 ozgina kami bor. 7800 ozgina kami bor. Aka, to'g'ri qilib 7 ga berib yuborasizmi? Dangan odam kutib turibdi. 7 ni tevasida. 7 ni tevasida. Qanchaga bermadingiz aka? Qanchaga? 7 7 dan chiqqan. 7 dan chiqqan, berilgan yo'q. Boshqa mashinaga barterga? Ko'ramiz. Damas'ga kelishib olishimiz mumkin. Aka, shu desangiz 2000 pulimiz naqd. Qolganini 6 oyda bersa-chi? Variant imkoniyati yo'q. Masalan, oyiga 1000 dollardan qilib berib yuborsak. Yo'q. Imkoniyati yo'q. Bank orqali bitqizsak? Ko'ramiz. Banka ham kelish imkoniyati bor, boshqa mashinaga batterga ham kelish imkoniyati bor, do'stlar. 2014-yilda ishlab chiqarilgan, 170 ming kilometr yurgan, bitta joyda petnosi bor, xolos ekan, do'stlar. Bozorlarni bersan aka, sog' bo'linglar. Nexus 3 avtomashinamiz. Nechinchi yil aka? 2019-yilda ishlab chiqarilgan, balonlari yaxshi, Magic Art pultlarimiz bor. Navratida, hop,
deganda mana yoppa ko'rinishlari, mana zadniy vid, передний kamera bilan jihozlangan audio sistemalarimiz. Yurgani qancha? 6400 km yurgan. Mana do'stlar, ko'rinishini ko'rmayapman. Xo'p, oldi orqasini bitta ko'rib olsak. Xo'p, tirichilikdami yo egalaridami? Tirichilik desa ham bo'lar ekan do'stlar, mana yoppa ko'rinishlari. Eshiklari poni shunka qilingan ekan do'stlar. 1-3 pakalidan reduktorimiz, 1.5 abyom 16 klapan 4 poshin ABS sistemamiz, akkumulyator zavodskoy, gidravlikamiz, konditsionerlarimiz ishlaydi. Konditsionerlarimiz ham bor ekan do'stlar. Yangi mashina hech qancha yurmagan, bir qator endi aytib ko'rdik. Xo'p, dokument qanaqa aka? Bexijolatmi? Grenalnida. Yana grenalni beriladimi? Imkoniyati bor ekan. Zapaskamiz tushmagan, holati ideal holatda, 90 talik temir meta o'rnatilgan, kraskasi toza. Chizilgan, qirilgan joyi? Yo'q, xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 8300 kami bor. Qanchaga bermaysiz aka, sir bo'lmasa? 8000 ga bermadi. O'sha berilmagan narxiga kelishib olamizmi? Yo'q. Jinda qo'shiladi. Boshqa mashinaga barterga? Yarim pulimiz naqd bo'lib variantga? Telefon qilib ko'rib olgansizlar, variantga ham imkoniyati bor ekan do'stlar. Bank orqali ham kelish imkoniyati bor aka. Imkoniyati bor. Bozorlaringizni bersak, sog' bo'linglar. Lacetti avtomashinasi rangi qora svetda. Hop, mana yoppa ko'rinishlari avtomat ushbu avtomashinamiz. Balonlarimiz yaxshi. Yilini necha deysiz aka? 2010-yilda ishlab chiqarilgan avtomat. Yurgani qancha? 256 000. Motor soza. Motor soz ekan ushbu avtomashinamizni. Oldi orqasini bitta ko'ramiz. Egalaridami yo tirichilikdami? Egalaridan. Soza dehqonlardan ekan do'stlar. Bakovoylarni ham almashtirib chiroyli qilib berishsa aka. Xudo xolasa. Yig'ishtirilar ekan bakovoylari. Almashtirib qo'yilgan. Tak. Deganda, hop, ana 1.8 motor 16 klapan 4 ta poshin. 3-chi pakalina reduktorimiz, konditsionerimiz taylarigacha bor. Xudo xolasa. ABS sistemamiz, gidravlik atlan akkumulyatorimiz bor ushbu avtomashinamizda. Konditsioneri ishlaydi aka. Konditsioneri ishlar ekan. Xo'p. Deganda 100 talik temir metan. Mana tay qismlari, yoppa ko'rinishlari. Do'stlar, zapaskasi tushgan, yurgan holati yaxshi. Spoilerlar o'rnatilgan ekan orqasiga. Xo'p deganda. Aka, kraskasi qanaqa? Kraskasi toza. Kraskasi toza. Petno rex topga? Petnosi bor. Qaysi detal? Orqa kirillarda petnosi bor. Toza dehqonlardan kraskasi toza. Xo'p, narxini qancha deyapsiz aka? 6200. 6200 kami bor. Aka, 5.5 atrofida dangaliga berib yuborasiz. Kelishamiz. Kelishib olamiz. Qanchaga bermadingiz? 54 ga berilmadi. 100 dollar tepak so'rab beribmiz. Xudo xolasa yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Matiz bo'lsa. Matiz ustidan ham kelishilaveradi, xudo xolasa. Yarim pulimiz naqd bo'lib, variantga? Variantga imkoniyati yo'q, xudo xolasa. Bo'ldi. Bank orqali? Faqat naqd pulga kelishiladi. Bozorlaringizni bersang aka, sog' bo'linglar. Aka, Gentra avtomashinamiz 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 70 000 yurgan. Davenizga ham berasizmi? Davenizga ham beriladi. Egalaridanmi, tirichilikdanmi? Egalaridan, dehqonlardan ekan do'stlar. Mana ichki holatlari, chexol poli qilingan. Mana yoppa ko'rinishlari, tablo qismlari. Mana. Hop, oldi orqasini ochamiz. Degan xarovoyda ishi yo'q. Xarovoyda ishi yo'q deyapti shu avtomashinamiz. Mechikar pult. Orqa oldi, ochamiz. Hopa. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Odatiy holdagi ko'rinishi. Tak deganda. Qansan endi. Hopa. 1.5 abyom motor. ABS sistemamiz, gidravlik 3-chi pakalina reduktorimiz, mana yoppa ko'rinishlari. Xo'p, konditsionerlarimiz bor, taylarigacha turibdi ushbu avtomashinamiz. Xo'p, deganda orqalarini ko'rsak, mana do'stlar, 100 talik temir meta o'rnatilgan zapaskamiz. Mana tushgan, yurgan, tizig'i o'chgan, damkerak kulchigacha bor. Bu yerlarini ko'rsatib bersam, mana do'stlar, bir xilga akalarimiz ko'rsating deyapti. Zadniy vid, передний kamera bilan jihozlangan ekan shu avtomashinamiz. Narxini qancha deyapsiz aka? 9.5. 9.5 kami bor. Kraskasi tozami? Petno rex topga yo'q. Qanchaga bermadingiz aka, sir bo'lmasa? Birinchi bozori. 8 da atrofida bitib oladimi aka? Qancha qanchadan atrofida?
Başka maşinaya batarya gelip gelişemiz mi? 8 tepesi de telefon kullanırız mı? 8 tepesi de gelişledi. Başka maşinaya batarya geliştin ki önerdi. Ha, başka maşinaya batarya? Spark'a geliştin ki önerdi. Yaşır oğlu olsa değil yaptı. Sastan enansı ki karabagen. Bir yarım pulumuz nakta ki. Koy yanına variant gibi seçin. Bir 3 tur oyu geliştirmeye geçin. Fakat nakde gelişlerken banka orkali yani bitkisi. Fakat nakde bilge gelişlerken barter yani geliştiğin köneti bu. 15. yılda işlep çıkarılırken balonlarımız yakışı yürgenimiz kança? 200 mi yürgen ikinci peyse. Halatı yakışı. Bana dostlar iltiraları var agen bir yerde. Bana abi sistemi, mekanika karopka, bana yapma korunuşları. Ake egelerden mi yotırçiliden mi? Poligar taşınıyor. Tırçılı da mı yöngelerden? Tırçılı da iken şu hafta maşinamız. Demeniz ki en bir uğraşsın mı ki? 200 mi? Birli uğrarken demeniz ki kondisyoner, bir yarım abiyon motor, ABS sistemimiz, atılan akümünatör, hidralika. Hem yoku sos, motor mu yemeydi? Yok. Doğulası. Kiraz kez kanak ki? Karnınızda cin ne var? İçi götmeyken doğulası. Narkını kança da yapsa ki? Uzur eke. 8000 kamı var ya. 8000 kamı var eke. 4000 3000 pulumuz bolsa variant keçin. Birer oyga ajdan egin könəti bar eke. Yarım pulumuz naqd bolub bank keçin. Bank ham kelishdin könəti bar. Başqa maşinaga batterka? Keliş bolsa bolar eke. Lasetti üstüdən ham keliş oramızmı? Yaxşı lasettiyimiz bu. Kelishdin könəti bar eke. Bazarlayın versən eke sağ olinglar. Mana Gentra avtomashinasi 2014-yilda ishlab chiqarilgan rangi oq svetda Gentralardan boshladi do'stlar. Davenuska ham beri o'rasim aka. Davenuska ham beri o'ra Magic Airport yurgani qancha? 100. Hozir kalitni yoqib ko'ramiz, oyna ko'targichlar. Tak. Opa. Kaliti sizdami, o'zingizdami aka? Aka, yurgani ko'rib berasiz. Mana ichki holatlari, holati. 100 ming. Ha, 100 ming yurgan. Poliglar tashlangan tirichilikdami aka yo egalardanmi? Poliglar tashlangan egasidan balonlarimiz yaxshi. Xo'p. Hop, qani chap qo'lda bo'ldi. Ana. 1.5 avion motor, 16 klapan, 4 poshon ABS sistemamiz, gidrolika akkumulyatorimiz yaxshi. Yangi. Kondisionerlarimizgacha bor. 3-3 pakalendan reduktorlarimiz bor ekan. Mana bu tomondan ko'rinishlari do'stlar. Orqalarini ko'rsatamiz. Yaşa cinde şabada böyle yaptı. Uzun soru yapıp hemen dostlar. Üstelik temel metin anlatılırken bana tay kısımları. Batafsıl kursatın değişti tay kısımlarını. Bana dostlar. Tay kısımlarını ilk on barışı kursatı çıkıyor. Hareket kılı yaptı. Kiraz kez kanak ayke. Tazla petin örek topke yok. Narkını kança diye yapsa ki? 8.5 mi? Otu verirlerdi. Ayke 7.5 da trafıda nakit verirse gelişemiz mi? 7'den tepas tepas. 7. 8'den. Ali ham 8'den cinde cinde ot verirlerken. A başka maşine ge bertir ge. Mana mana. Yarım pulumuz nakt bulup koyganda variant kaçı ki? Variant kim yönetti o? Banka kim ki? Banka hem kelish oramız mı ki? Banka kelish din yönetti bu arada. Bazarlayın versen ge sağ olun.